Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, hurmatli O'zbekiston ahli. Hop, obzor bo'lyapti, xudo xolasa mana Sherist akamning fermasidan sifatlari. Bugun 21-may haftaning payshanba kuni. Bu yerda illik bosh mol. Mana bugun syomka jarayoni, kadr orta jarayon ketyapti. Hop, narxlarini 22 milliondan 37 milliongacha qo'ydi, tanlab olishdi. Bitta joyda olgan odamga 27 million. 27 milliondan chiqazdimi? 27 milliondan bitta joyga hammasini. Yo'q, sizadigan yo'q, Odil aka. Yo'qga berib kelavering. Yaqin turlaring, yaqin. Mana buni qarang, sifatini qarang. Ya joningda, nima deyapti bu? Shvedlar, Greenford, Angus, hammasidan bor yurtdoshlar, sog' bo'linglar. Ko'ringlar buni, voy nima deyapti bu? Nomerlar qoldiramiz. 93lik 4-2 3-5. Sherist akamning o'zining nomerlari. Mana buni qarang. Mana qo'yibdasiz. Oh, 35 da. 35 ta qo'y bonusiga ekan. Qayta. Mana. 27 milliondan pul beradi. 35 ta qo'y boyaga qo'yilib bonus 93lik 4-2-3-5 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanadi. Xolasi olib borib qo'ylarni hektarga tarqatib olsa, Qurbon hayitga xolasi olib borib boqsin. Mana bu xolos. Hayda. Qo'sh. Hayda. Ilobod Gilam bozor yonida, manzilimiz Toshkentda Sherakam fermalaridan avtobus. Qo'ydan olib qo'yishdi. Mana buni qara. Voy joningna. Bos, o'zingni bos, gaziga bos. Mana buni qara. Voy joningna. Hayda ularni hammasini. Niyoz oldan ketsin mol, siqilib. Hayda. Ketsin davay, ha. Ketsin davay, ha. Hayda, Shariyor. Voy. Hayda. Bo'ylari nechidan nechigacha Sherist aka? Biri 10 dan, biri 40 gacha bo'ylari. Lekin haqiqatan tekin bo'ldi. Kim olsa ham harakat olsin mayli, xayrli bo'lsin. Bonusiga ham zo'r ketdi lekin. Mana buni qarang. Sifat. Voy joningni. Hayda. Mana bu mashhur seminta, hamma qonatini 40 ta qonatini qotirgan. Mashhur buqa. Bu ashida ham ketdi hammasi 27 milliondan. Bunda och kirgizaring. Ketdi mana yurtdoshlar. Bo'lsa dalada yuraversin. 50 tasi bitta joyda 27 milliondan ketdi. 32 tami 33 ta qo'y bor, bonusiga ketdi yurtdoshlar. Kim olsa baraka topadi. Nomerlarni qoldiramiz. 93lik 4-2 3-5 raqami Sherist akamning o'zining nomeri. Yurtdoshlar aloqaga chiqaveringlar. Mana voy. Tugatamiz xudo xolasa filmni. Yurtdoshlar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.